Samarali Toyn, Samarali Kungerova. O'rningdan tur. Uyg'on. Kurash hech qachon tugamaydi. Sen bilan birga yashaydigan yoki atrofingdagi odamlarni yengishga, ulardan o'zib ketishga urinma. Bu muhim emas. Aksincha, oynada aksini ko'rib turgan insoningdan o'zib ketishga urin. Shuni harakatini qil. O'zingni yengib o'ta olasanmi? Bugun kechagi o'zingdan o'zib keta olasanmi? Asosiy savol mana shunda. O'z ustingda ishlay olasanmi? Qani, men bilan birga qaytaringlar. Bugun har qachongidan ham ko'proq o'qib o'rganadigan kunim. Bugun umrimda eng ko'p sarmoya kiritadigan kunim. Bugun hamma-hammasini jiddiy qabul qiladigan kunim. Menga katta bir imkoniyat berilgan xolos. Ertaga bormanmi yoki yo'q bilmayman. Hammasi yaxshi ketayotganiga guvoh bo'lyapman. Yaratgan mendan kutgan narsalarning barchasini amalga oshirishga harakat qilaman. Bu yo'lda bor kuchimni sarflayman. Maqsadlarim yo'lida qadam tashlay boshlayman va yaratganning men uchun yaratib qo'ygan go'zal taqdirini yashab o'taman. Bugun mening kunim. O'rindan turish va olg'a qadam tashlash kerak xolos. Sizga bir savolim bor. Bugun kecha bajarmagan qaysi ishingizni bajarmoqchisiz? Bugun zarracha bo'lsa ham kechagidan ko'ra ko'proq harakat qilasizmi? Men uchun mana shu savolning javobi qiziq. Rivojlanmoqchimisan yoki yo'q? Yanada kuchliroq bo'lmoqchimisan? Bilimingni oshirmoqchimisan? Ko'proq ibodat qilmoqchimisan? Dunyoga boshqa nazar bilan qaramoqchimisan? Menga qiziq, qachon sen bir kunning o'zida qanchalik ulkan ishlarni amalga oshirish mumkinligini anglab yetasan? 24 soatdan samarali foydalanib, berilgan imkoniyatdan o'z vaqtida foydalanib qolasanmi yoki yo'qmi? Kundalik tutib, minglab orzularingni qog'ozga tushirgan bo'lishing mumkin. Devorlaringni orzuingdagi narsalaringni suratlari bilan to'ldirib tashlagandirsan, ammo istaganingga erishish uchun nimalardan voz kechishing kerakligini hisob-kitob qilmagan bo'lsang va qurbonlik qilishga tayyor emas ekansan, kelajakdan umid uzaver. Mana shu dunyoqarashni o'zlashtirib ol. Har kuni, har bir kun qurbonliklardan iborat. Kechqurun 2 da uyg'onish haqida unutsang ham bo'ladi. Haftalar davomida uyqudan voz kechishing mumkin. 7 kun yana bir hafta ichida 2 soatgina uxlashingga to'g'ri kelishi mumkin. Kelajagingda nima bo'lsa, peshoningda qanday taqdir yozilgan bo'lsa, unga erishish uchun harakat qilishingga to'g'ri keladi. Sen insoniyatning rivojlanishi yo'lida hissa qo'shish uchun tug'ilgansan. Bilaman, bu og'riqli jarayon. Bilaman, bu uchun ko'p qulayliklarni qurbon qilishingga to'g'ri kelishi mumkin. Yanada yaxshiroq bo'lish uchun senga kerak bo'lgan narsalarning barchasi sen ichingda. Shunday ekan, ko'tarilish maqsading bo'lsa, o'rningdan tur. Yelkangni tik tut va imkoniyatlaringni angla. Yuqoriga ko'taril. Shunchaki ko'tarilki, boshqalarning gap-so'zlari senga eshitilmay qolsin. Har safar qayta tur. Har bir kun kurash va sen bu kurashda yengishing kerak. Bilaman, ba'zida ishlashni ko'ngling tusamay qoladi. Bilaman, ba'zida ichingda shubha gumonlar paydo bo'la boshlaydi. Kelajakka shubha ko'z bilan qarashingiz, o'zingizni oynadagi aksingizni ko'rib umidsizlikka tushishingiz mumkin. Bularning barchasi tabiiy. Moliyaviy ahvoling tang bo'lishi mumkin. Odamlar bilan munosabatlaring yomonlashgan bo'lishi mumkin. Hamma senga ishonmay qo'yib, seni tashlab ketgan bo'lishi mumkin. Bilaman, o'zingni bir xil hayot tarzida qolib ketgandek his qilasan. Bundan qochib qutulish ilojsiz deb o'ylaysan. Bilaman, maoshing kamdek tuyuladi. Seni yetarlicha qadrlashmay qo'yishgandir, ammo hammasini unut. O'rningdan tur. Bugun hamma narsa o'zgaradigan kun. O'rningdan tur. Bir daraja yuqoriga intil. Osmonlarga intil. O'rningdan tur va orzularing ortidan ergash. Sening hayotingda mazmun bor, senda maqsad bor. Mana shu video ham ma'lum bir sababga ko'ra yozib olingan. Sen buni ko'rayotganliging ortida ham hikmat bor. O'rningdan tur va kechagi holatingdan yaxshiroqga intil. O'zingni kechirishni va o'zingga achinishni bas qil. Diqqatingni yig'. Sening fikringga qo'shilmaydigan, seni yoqtirmaydigan insonlar haqida o'ylashni bas qil. Diqqat va diqqat, diqqat. Eng muhim narsalarga diqqat qil. Yo taslim bo'lasan yoki g'olib, boshqa yo'l yo'q. Oldingi yo'qotishlar, og'ir xotiralar, ularning ahamiyati yo'q. Tirik ekansan, senga berilgan imkoniyatlar hali tugab bitmagan. Har bir kun, har bir kun sen uchun berilgan yangi imkoniyat. Agar qiladigan ishlaringni ro'yxatini tuzmagan bo'lsang, ro'yxatini tuzib ol. Agar kuningni rejalashtirmagan bo'lsang, reja tuzib ol. Kunlik tartibga amal qilishni boshla. Albatta, kunni ibodat va duolar bilan boshla. Agar rivojlanib borish jarayoningni kuzatmayotgan bo'lsang, uni kuzatishni boshla. Ishonchli odamlaring bo'lmasa, atrofingda shunday insonlarni to'plashni boshla. Hayot seni nimaga majburlasa, uni qarshi ol. Qiyinchiliklarni tan olmas ekansan, ularni yengib o'ta olmaysan. Seni rivojlanishdan to'xtatib turgan narsalarni aniqlab ol va ularni ham har biri bilan bitta-bitta yuzlashib chiq. O'rningdan tur va orzuingni ortidan ergash. Har tong uyg'onar ekansan, bugun kimdir uyg'onmaganim haqida o'yla. Sen tiriksan, bu esa bekorga emas. Bizda maqsad bor, intilish bor, taqdirimiz bor.
taqdirimizni qarshi olish esa bo'ynimizda. Shunday bo'lishiga qaramay, ba'zida kunlar zerkanli tuyula boshlaydi. Ularning ma'nosi yo'qdek tuyuladi. Kunlarimizning rangsiz tuyulishi sababi bizda aniq bir yo'nalish va aniq bir maqsad mavjud emasligidan. Nima uchun bu yerdasan? Bugun sening kuning, senga 24 soat tuhfa etilgan. Chunki ertaga yashayotgan bo'lmasligi mumkin. Agar biz faqat maqsad haqida o'ylab, kunlarimizni, hayot sayohatimizni va rivojlanishimizni jarayonini qadriga yetmas ekanmiz, unda lahzalarni o'tkazib yuborgan bo'lamiz. Hayotni yashashni unutib qo'ygan bo'lamiz. Bunday paytlarda esa rivojlanish to'xtab qolishi, motivatsiya qolmasligi tabiiy. Bizda bilim bor. Hammasini hisob-kitob qilib tekshirib ko'rish qobiliyatiga egamiz. Xo'sh, muammo qayerda bo'ldi? Qayerda xato qildim? Qaysi joyda noto'g'ri yo'lga burildim? Buning o'rniga nima qilsam bo'lardi? Munosabatlarimda moliyaviy tomonlama, sarmoyalar masalasida qanday chegaralarni buzib o'tdim va qanday xatoga yo'l qo'ydim? Qayerga energiyamni sarflab, evaziga hech narsasiz qoldim? Bu xuddi ishlamaydigan mashinamga sarmoya kiritish bilan bir xil. Ishonchim komil. Ko'pchiligimiz ishlamaydigan joy va odamlarga sarmoya kiritib qo'yamiz. Shuning uchun ham charchaganmiz. Shuning uchun ham holdan toyganmiz. Shuning uchun ham kunlarimiz bir-biridan zerkanli tuyuladi. Sababi biz qanday bo'lsak, shundayligicha qolishni afzal ko'ramiz. Aslida esa qachondir o'zgarish kerak bo'ladi. O'zingni boshqatdan dasturlab ol. Nimalarni istashing va nimalar qilishing kerakligini belgilab ol. Bu qimmat, bu juda qimmat. Buni istamayman. Buni ko'nglim xushlamaydi. Buni tushunmayman, buni angla olmaydi. Buni seza olmayapman. Meni qadrlashmayapti. Men keraksizdekman va hokazo hokazo. O'zingni qanday his qilishing ahamiyatsiz. Hissiyotlarni bir chekkaga qo'yib, sendan kutilgan ishni bajar. Tilingda hayot va o'lim kuchi yashir. Oynaga qara va hayoting haqida o'zingga gapirib berishni boshla. Moliyaviy masalalar haqida o'zing bilan suhbat qur. Hayot va o'lim kuchi birgina tilda jamuljam. Bugun kechagidan ko'ra ko'proq ish qilishga muvaffaq bo'lasam, har doim yuklatilgan vazifa topshiriqni bajarish qo'ldan kelmaydigan insonga aylanib qolishni istaysanmi? Men har doim pul topishim, yangi qobiliyatlarni o'rganishim kerak, yangi sarmoyalar qilishim kerak, yangi odamlar bilan tanishishim kerak deb yuradigan insonlarga gapiryapman. To'g'ri. Bir necha marotaba qayta va qayta muvaffaqiyatsizlikka uchragansiz. Ammo iroda hech qachon o'lmaydi. O'zingizni yaxshilashga kuch va irodangiz yetadimi? Kim ekanliging, qayerdanliging, nima qilayotganliging muhim emas. Harakatni hozirdan boshla. O'rningdan tur. Kecha yutqazgan bo'lishing mumkin, ammo bugun senga yangi imkoniyat taqdim etildi. Kecha aqlingdan ozishingizga ozgina qolgandi, mutlaqo taslim bo'lishingga bir baxya qolgandi. Ammo bugun o'rningdan qayta turishing mumkin. Senga qanday qobiliyat zarur? Qanday mahorat egasi bo'lishing lozim? Bir kunda necha soat o'qishing kerak? Qanday maqsadlar haqida o'ylab, ularni tasavvurimda jonlantirishim kerak? Qanday munosabatlarni yo'lga qo'yishim kerak? Biz mana shu narsalar haqida o'ylashimiz kerak. Agar 1%ga bo'lsa ham kechagidan yaxshiroq va samaraliroq insonga aylangan ekansan, demak sen to'g'ri yo'ldasan. Har kun, har bir kun yangi imkoniyat. O'rningdan tur. Yangi kun seni kutib